Kiring. Nima qilyapsiz, hukmdorim? Supurgi. Hukmdorim? Xizmatchilardan birontasiga aytsak bo'lardi, u qilardi. Qolaversa, butalarni changi bo'ladi. G'alati emasmi? Bir supurgi yasash quvonchini bizga ko'p ko'ryapsizmi, podsho? Astag'firulloh. Lekin o'ta qadrli joyga ketadimi deyman. Eng qadrli joyimizga ketadi. Ma'zur tutasiz, hukmdorim. Lekin qayerga, kimga ketadi bu supurgi? Qubbai Hadraga, podsho. Hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabrlaridagi changni supuradi bu supurgi, podsho. Men Qubbai Hadraning changini bizning qo'limizdan chiqqan supurgi bilan supurishlarini istadim. Shuning uchun qattiq ahamiyat beryapmiz, podsho. Podsho. Har narsadan qiymatli. U o'limni go'zallashtirgan payg'ambar. Sevamiz deymiz tilimizda. Oh chekamiz dilimizda. Yig'laymiz ko'zimizda. Doim uni eslaymiz, podsho. Koshki muhabbatimizni boshqa shaklda ham ifodalay olsak. Nafas olayotib ba'zan chuqur-chuqur ichimga yutaman. Nega, hukmdorim? Balki uning iforini tuyib qolarmikinman deb. Ko'zlarimni ochgan paytim dunyo ko'rinishi o'chib, Hazrat payg'ambarimizning shu'lasi ko'rinishini istayman. Qaysi ovozni eshitsam ham uning ovozdan go'zal bo'lmasligini bilaman, podsho. Bir marta bo'lsa ham uning muborak tovushini eshitsam deyman. Bir marta bo'lsa ham u namiqqan yomg'irda namiqsam deyman. Bir narsa yesam, podsho. Qaniydi olamlarga rahmat bo'lib kelgan nabiy uzatgan kichkina luqma bo'lib qolsa bu deyman. Faqat o'sha luqmani yesam, umr bo'yi to'q yursam. Podshoh emas, podsho. Asru saodatda Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam afandimizning eshigini supuradiganlardan bo'lsam qaniydi. Lekin biz shunday baxtlimidik, podsho. Uning qabri changini supuradigan supurgini hech bo'lmasa o'zim yasay dedim, podsho. Avvalgisini ham o'zim yasagandim. Eskiribdi. Qarang, podsho. Bu ilgari o'z qo'lim bilan yasagan supurgilarimdan biri. Uning qabri changlari yopishgan bunga. Nima desak ham kam, podsho. Nima qilsak ham kam. Shoirlar ta'riflashga uringan, ammo baribir kamlik qilgan. Sultonu Rasul, Shohu Mumajjadsan hazratim.
bechoralarga davlatu sarmatsan hazratim. Divoni ilohiyda ser omadsan hazratim. Manshuri amrukla muayyadsan hazratim. Sen Ahmadu Mahmudu Muhammadsan hazratim. Haqdan bizga sultonu muayyadsan hazratim.